Assalomu alaykum. Yurtimizda soat 16:00 jonli efirda zamon informatsion dasturining navbatdagi soni. Studiyada boshlovchilar Otabek Tojiboyev va Dilobar Kabulova. Assalomu alaykum. 14 fevral kuni shoh va shoir Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludining 538 yilligi yurtimizda keng tantana qilinadi. U o'rta asr sharq madaniyati, adabiyoti va she'riyatida o'ziga xos o'rin egallagan adib, shoir, olim bo'lishi bilan birga yirik davlat arbobi va sarkardadir. Bobur keng dunyoqarashi va mukammal aql-zakovati bilan Hindistonda Boburiylar sulolasiga asos solib, bu mamlakat tarixida davlat arbobi sifatida nom qolgan bo'lsa, Serjilo o'zbek tilida yozilgan Boburnoma asari bilan jahonning mashhur tarixnavis olimlar qatoridan joy oldi. Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludining 538 yilligi yurtimizda keng nishonlanyapti. Qo'qon shahridagi Milliy gvardiya harbiy qismida bo'lib o'tgan adabiy kechadan muxbirimiz Islom Nishonov xabar qiladi. Zahiriddin Muhammad Bobur ana shunday achchiq hayotiy kechinmalar, taqdirining og'ir zarbalariga ro'baro kelgan ajdodimizdir. Uning o'z yurtiga bo'lgan sadoqati har birimiz uchun o'rnak bo'lg'usidir. Bugun turli muassasalarda tashkil etilayotgan ma'naviy ma'rifiy kechalarda Boburning hayoti va ijod yo'liga alohida e'tibor qaratilmoqda. Qo'qon shahridagi Milliy gvardiya harbiy qismida San'at va madaniyat instituti Farg'ona mintaqaviy filiali bilan hamkorlikda uyushtirilgan kechada buyuk ajdodimiz simosi gavdalantirildi. Ruboiy va g'azallardan namunalar aytildi. Kichkinaligimdan o'zi aktyorlikka havas qilib, aktyor bo'laman deb niyat qilgandim. Mana bugun buyuk orzuim bor. Kelajakda albatta teatrdami yoki kinodami buyuk shaxslarni, buyuk bobokalonlarimizni obrazlarini jonlantirish, ularni rollarini ijro etishdi. Ushbu orzuimga bugun qisman erishdim desam mubolag'a bo'lmaydi. Boburni dardini his qilib, Boburni vatan sog'inchi qiynaganligini shularni his qilgan holatda albatta Bobur obrazini yaratish ozgina qiyinchilik tug'dirdi. Sohibi devon, sohir so'z egasi, davlat arbobi bo'lgan ajdodimizdan katta ma'naviy boylik qolganki, undan xabardor bo'lish foydadan xoli emas albatta. Kechada talabalar Boburning ko'plab ijod namunalariga bastalangan qo'shiqlarni maromiga yetkazib aytishga harakat qildilar va bu yig'ilganlarga ma'zur bo'ldi. Zahiriddin Muhammad Boburning o'zining vatanparvarligi, xalqparvarligi, matonatliligi jihatidan ayniqsa biz harbiylarga va qolaversa barcha o'g'illarga namuna bo'ladi. Bugungi tadbirda o'zimiz uchun she'r va musiqalardan, g'azallardan ma'naviy oziq oldik va madaniy hordiq chiqardik. Kechada Boburning nafaqat davlatchilik borasidagi ishlari, ijodi, balki uning yuksak insoniy fazilatlari, o'zi asos solgan Boburiylar sulolasi haqida ham ma'lumotlar berildi. Islom Nishonov, Po'lat Xudoyberdiyev, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Qo'qon shahridan tayyorlandi. Ma'lumki, haftaning juma kuni yo'l harakati xavfsizligi targ'ibot kuni hisoblanadi. Uning doirasida Jizzax viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan piyodalar va velosiped boshqaruvchilari bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining oldini olish borasida targ'ibot tadbirlari amalga oshirilmoqda. Ma'lumot o'rnida shuni ta'kidlash kerakki, joriy 2021 yilning o'tgan davri mobaynida viloyat hududida bolalar bilan bog'liq 9 ta yo'l transport hodisalari qayd etilgan. Ulardan 7 nafarda piyoda, 1 nafarda velosiped boshqaruvchisi bo'lib, turli darajada tan jarohatlarini olishgan. Jizzax shahrining markaziy Sharof Rashidov ko'chasida ana shunday piyoda bilan bog'liq yo'l ulov hodisasi sodir etildi. Orom Zargarlik mahalla fuqarolar yig'ini yo'nalishida Jizzax shahrida yashovchi fuqaro boshqaruvida bo'lgan Nexia avtomashinasida harakatlanib ketayotib, O'zbekiston Milliy universiteti Jizzax filiali ro'parasida piyodalar yo'lakchasidan o'tayotgan o'quvchi qizni urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etdi. Natijada piyoda olgan tan jarohatlari bilan Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Jizzax filiali ning jonlantirish bo'limiga yotqizildi. 70 tezlikda shunda kelyapmiz, qora Gentra yonida kelyapman. Gentra reski to'xtadi, men o'spit qilish, o'spit qilolmay qoldim. Qiz chiqib bo'lgan ekan u yerda. Ne urib yordingiz, uni? Turtib yordim, sal. U qayerga borib tushdi? Shu 2 metr berloq bo'lish. O'z mashinam bilan adashib qoldim. Mashinam bilan tortilib bordimi? Yo, tortilib borgan. Mana mashina anaqada belgi anaqada urildi, mana 2 metr chiqadi shu yerdan borgan.
Haydovchiga onangiz bormi? Hammani taklifim bor. Rukan olmaga reski mashinadan tushib, qizni ko'tarib mashinaga soldim-da. Avlasni banisasiga olib ketib, birinchi tez yordam ko'rigini ko'rsatishdi. Sizlar shahar Shohov Rashidov ko'chasi, ya'ni Tour R 38 avtomobil 25 km/da 20 yoshdagi piyodani Lexus rusumli 25 davlı 730 da avtomashina haydovchisi urib yuborib, natijada 20 yoshli piyoda zavlat shifoxonasiga yotqizilgan. Ushbu holat bo'yicha surishtiruv ishlari davom etmoqda. Mazkur yo'l 3 bo'lakka bo'lingan. Piyoda yo'li chizilib, yo'l belgilari bilan jihozlangan. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan yo'l transport hodisalarining sayyor muhokamalari bu gal O'zbekiston Milliy universiteti Jizzax filiali talabalari o'rtasida tashkil etildi. Ushbu tadbirda Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik Husan Xolquziyev ishtirok etib, bugungi kunda sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining sabablari, shuningdek piyoda tomonidan yo'l harakati qoidalarini buzish holatlari nimalarga olib kelishligi haqida so'z yuritib, yo'l harakati qoidalariga amal qilgan holda harakatlanishlari bo'yicha tegishli yo'riqnomalar berdi. Bugungi tadbirdan olgan xulosalarim shu bo'ldiki, inson o'z hayoti o'zini qo'lida va yo'l qoidalariga biz qanchalik rioya qilsak, shunchalik bizning hayotimiz uzun bo'ladi va albatta yo'lda yoki mashina haydayotganda yo'l qoidalariga rioya qilish va shu tartibda yo'l belgilariga e'tibor berish bu o'z hayotimiz uchun bo'lgan bir foydali deb o'ylayman. Jizzax shahrimizning markazida joylashgan o'sha O'zbekiston Milliy universitetining Jizzax filialida kuni kecha mana shu o'quvchi talaba bilan bog'liq sodir etilgan yo'l transport hodisasining muhokamasi tashkil etildi va albatta shu kabi holatlarni oldini olish maqsadida mana shu institut talabalari bilan targ'ibot uchrashuvi o'tkazildi. Albatta ushbu o'tkazilayotgan targ'ibot tadbirlari kelgusida mana shu bolalar bilan yoki o'quvchi yoshlar bilan sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olishga qaratilgan. Shuningdek, tadbir davomida talaba yoshlarga yo'l transport hodisalarining ayanchli oqibatlari aks ettirilgan videorolik namoyish etildi. Mazkur profilaktik targ'ibot tadbirlaridan ko'zlangan asosiy maqsad piyoda, bir so'z bilan aytganda, harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash, sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilganidir. Bugun yurtdoshlarimizni sifatli oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash, sifatli go'sht va go'sht mahsulotlarining yetkazib berilishini nazorat qilish asosiy yo'nalishlardan biri hisoblanadi. Sifatli mahsulotlarni tanlash, chorva mollarini vaqtida emlash hamda nazorat qilish tadbirkorlar va xalqimiz salomatligi uchun ham muhim sanaladi. Buxoroda ayni shu yo'nalishda targ'ibot va tashviqot ishlari tashkil etildi. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi karantin bo'linmasi veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish boshqarmasi mutaxassislari bilan hamkorlikda dehqon bozorlari yakka tartibdagi tadbirkorlar va aholi o'rtasida tushuntirish ishlari olib borildi. Buxoro viloyati hududida oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, aholiga sifatli go'sht va go'sht mahsulotlarini yetkazib berish maqsadida Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi karantin bo'linmasi xodimlari veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish boshqarmasi mutaxassislari bilan hamkorlikda dehqon bozorlari, yakka tartibda go'sht mahsulotlari bilan savdo qiluvchi tadbirkorlar va aholi orasida targ'ibot tashviqot ishlari olib borilyapti. Shuningdek, o'ta xavfli yuqumli kasalliklarning kirib kelishi va tarqalishining oldini olish maqsadida uyma-uy yurilib mavjud chorva mollarini belgilangan tartibda vaksinatsiya qilish ishlarida amaliy yordam berilib kelinmoqda. Fevralni oxiriga qadar ichki ishlar xodimlari bilan birgalikda Qo'qon shahar aholisi orasida quturish kasalligini kelib chiqmasligini oldini olish maqsadida profilaktik tadbirlar amalga oshirib borilmoqda. Dehqon bozorlariga olib kelinayotgan barcha turdagi qishloq xo'jaligi va chorvachilik mahsulotlarini belgilangan tartibda veterinariya ko'rigidan o'tkazish uchun laboratoriya jihozlari bilan ta'minlangan bo'lib, bugungi kunda aholi iste'moli uchun olib kelinayotgan barcha turdagi chorvachilik mahsulotlari, shuningdek baliq hamda meva-sabzavot mahsulotlaridan tegishli tartibda namuna olinmoqda. Bundan tashqari fuqarolar tomonidan avtotransport vositalari orqali go'sht va go'sht mahsulotlarini tashishda va belgilanmagan joylarda savdo qilishda veterinariya sanitariya qoidalari buzilishi holatlari ham aniqlandi. Viloyatda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash aholiga
Гөшт ва гөшт мақсадларына еткәз беріш мақсадды. Вилайатта мавжуд дехқон бозорлары, яка тәртипте гөшт ва гөшт мақсадларынан сауда қылуучы тадбиркорлар ва аҳоли орасида кең қамравлы түшүндүрүш ишлери олып борулмоқда. Жори йилнинг шу кунига қадар 22 нафар фуқаролар томонидан гөшт ва гөшт мақсадларын сотиш, ташиш ва уй шароитида сойишда ветеринария санитария қоидаларига риоя қилинмаганлиги сабабли Ўзбекистон Республикаси маъмурий жавобгарлик тўғрисидаги кодексининг 109-чи моддасига асосан баённомалар расмийлаштирилди. Сайдер Гашев, Абдулла Раджабов, Замон информацион таҳлили дастури учун Бухородан тайёрланди. Mamlakatimiz aholisining kayfiyatini ko'tarish, kunni mazmunli va maroqli o'tkazish maqsadida dronlar shousini o'tkazish ommalashdi. Osmon uzra rangli chiroqlar uyg'unligida hosil qilinuvchi turfa shakllar ham mana xushnud etadi. Shu vaqtga qadar dronlar shousi Farg'ona, Buxoro va Samarqandda bo'lib o'tdi. Galdagi manzil esa Xorazm viloyati. Reportajni tomosha qilamiz. Aynan ushbu ko'rinishlar musaffo osmonimiz uzra 500 ta dronlar orqali tasvirlandi. Urganch shahridagi Olimpiya sport o'yingohida O'zbekiston Respublikasi kadastr agentligining geoinnovatsiya markazi, Xorazm viloyati hokimligi va viloyat ichki ishlar boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan dronlar shousida turli xildagi chiroyli shakllar yasaldi. Viloyatda birinchi marta o'tkazilgan mazkur shouga puxta tayyorgarlik ko'rilib, dronlarning bir xil tartibda harakatlanishlariga alohida e'tibor qaratildi. Har bitta dronning o'zini joylashuvi bor. Ya'ni o'sha 1 metrga, 1 metr masofaga har bir dronimiz joylashadi. Har bir dronimiz joylashgandan keyin unga komanda beriladi, ya'ni o'sha boshqaruv pultidan dronlar tayyor holatga keltirilgandan keyin, ya'ni o'sha shouga komanda beramiz. Shou davomida dronlarimizning eng baland nuqtasi 175 metr bo'ladi, eng past nuqtasi ya'ni 70 metr balandlikda bo'ladi. Faizli oqshomda namoyish qilingan rang-barang ko'rinishlarni dron shouga tashrif buyurgan yurtdoshlarimiz katta qiziqish bilan tomosha qilishdi. Bu kabi shoular esa ishtirokchilarning kayfiyatiga yanada ko'tarinkilik baxsh etib, unutilmas taassurotlar qoldirdi. Rahmat ishining dron shoular ko'p-ko'p bo'laversin. Yine ballarımız ham çıkıp eziyetle görüp karantinden keyin ödedim işler kısılık verdi. Rahmetçinin teşkilleştirgen yukarı teşkilatlara. Dünkü tedbirini aldım, cüde yakışık oldu. Maza kılıp dam aldık. O için de tedbirlerini tezsiz uyuşturup durunla. Aholi va yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli va istiqbollarli tarzda o'tkazishga xizmat qilgan dron show barchaga birdek manzur bo'ldi. Yaponiya bosh vaziri Yosixide Suga yolg'izlik vaziri deb nomlanishi mumkin bo'lgan lavozimni yaratishga buyruq berdi. Mazkur lavozimni egallagan vazir mamlakatda yolg'izlik va yakkalanishga qarshi kurashishni boshqarishi kerak bo'ladi. Suga mintaqalarning hayotiy faoliyatini tiklash bo'yicha amaldagi vazir Sakamotoni ushbu lavozimga qo'yishga qaror qildi. U ikkala pozitsiyani birlashtiradi. Dastur davomida xorij xabarlari. Osiyoning ko'plab mamlakatlari 12 fevralda oy taqvimi bo'yicha kirib kelgan yangi yilni nishonlashdi. Tayvanda bayram odatdagidek mushakbozlik tomoshalari bilan kutib olindi. Ammo hukumat pandemiya sababli ba'zi muhim yangi yil tadbirlarini bekor qilgan. Xitoy hukumati ham bayram arafasida ayrim cheklovlar joriy etdi. Shunga qaramay xitoyliklar yangi yilni an'anaviy marosimlar bilan qarshi olishdi. Uzoq yillik urf-odatlarga ko'ra tutatqi tutatish va marosim pulini yoqish odat tusiga kirgan. Odamlar bu yangi yilda omad keltirishiga ishonishadi. Oy taqvimi bo'yicha nishonlanadigan yangi yil qishki ta'tillar davri sanaladi. Ayni shu mavsumda odamlar boshqa hududlarga safar qilishadi. Rasmiylar aholidan iloji boricha o'z yashash joylarida qolishni so'rashmoqda. Germaniyada uysizlar uchun Nest nomli aqlli kapsulalar sinovdan o'tkazilmoqda. Ushbu mo'jaz yog'och inshootlar 6 ta mahalliy kompaniya tomonidan ishlab chiqarilgan. Loyihaning maqsadi uysiz odamlarni uxlashlari uchun boshpana bilan ta'minlash va shu yo'l bilan sovuqdan himoya qilishdir. Kechqurun uy avtomatik ravishda ochiladi. Biror joyda tunashga muhtoj bo'lgan har kim shunchaki eshikni ochib, xavfsiz joyga kirib uxlashi mumkin deydi loyiha mualliflaridan biri. Nest quyosh paneli, harorat, namlik va harakatlanish sezgichlari bilan
jihozlangan. Ichkarida yorug'lik moslamalari ham bor. Tana issiqligi tufayli uning ichidagi harorat maqbul darajaga ko'tariladi. Biror kishi kapsulada uxlaganda ma'lumot xayriya tashkilotining xodimlariga kelib tushadi. Ishlab chiqaruvchilar xayriya tashkilotlarining buyurtmasiga asosan kapsulalarni tayyorlashadi. Ularni tozalash va texnik ta'mirlash ishlari ham nodavlat tashkilotlar hisobidan amalga oshiriladi. Turkiyaning Egey dengizi sohilidagi Urla shahriga kichik tornado yopirildi. Tabiiy ofat tufayli 16 kishi jiddiy jarohat olgan. Qurbonlar haqida rasmiy ma'lumotlar yo'q. Tornado binolar va ko'chalarda to'xtab turgan avtomobillarga zarar yetkazgan. Daraxtlar singan, elektr simlari esa uzilgan, deyiladi xabarda. Hindiston janubidagi Tamil Nadu shtatida joylashgan pirotexnika fabrikasida kuchli portlash sodir bo'ldi. Hodisa oqibatida kamida 16 kishi halok bo'lgan va yana 36 nafar inson tan jarohatlarini olgan. Jarohat olganlar yaqin oradagi kasalxonaga yetkazildi. Portlash fabrika ishchilari kimyoviy moddalarni aralashtirishni boshlagan paytda ro'y bergan. Zavod binosi deyarli vayron bo'lgan. Ayni vaqtda hududda 10 dan ortiq o't o'chirish brigadasi, tez yordam va politsiya ish olib bormoqda. Avvalroq xuddi shunday hodisa Hindistonning Batala shahrida ham sodir bo'lgan edi. Pirotexnika ishlab chiqarish korxonasining portlashi natijasida 22 kishi qurbon bo'lgan. Yevropa Ittifoqi 672,5 milliard yevro miqdordagi tiklanish va barqarorlik jamg'armasini tasdiqlash tartibini yakunladi. Yevropa Ittifoqining keyingi avlodi nomli Yevropa iqtisodiyotini pandemiyadan keyin tiklash rejasining asosiy qismi bo'lgan fondning parametrlari iyun oyida sammitda tasdiqlangan edi. Hujjatni Yevropa parlamenti prezidenti David Sassoli va iyun oyining oxirigacha kengashga rahbarlik qiladigan Portugaliya bosh vaziri Antonio Costa imzoladilar. 19 mamlakat allaqachon Yevropa komissiyasiga mablag'ni aynan qanday sarflash to'g'risida takliflar yuborgan. Yevropa Ittifoqi hukumatlari o'z loyihalarini 30 aprelga qadar topshirishlari kerak. Pul ajratish shartlaridan biri ushbu jamg'armaning barcha investitsiyalarini kamida 3dan 1 qismini yashil iqtisodiyotni rivojlantirishga va 20% ni raqamli texnologiyalarni rivojlantirishga yo'naltirish talabidir. Filippinning Aklan provinsiyasida 2 tilli va 1 ko'zli oq kuchukcha dunyoga keldi. Jonivorning burni yo'q, uning egasi ushbu holat to'g'risida tegishli tashkilotlarga xabar bergan. Ayolning so'zlariga ko'ra tug'ilgan ikkita kuchukchalarning biri normal, ikkinchisi esa mutatsiyalangan. Mahalliy ommaviy axborot vositalarining ta'kidlashicha, g'ayrioddiy jonivor burni yo'qligi sababli nafas ololmay bir necha soatdan keyin nobud bo'lgan. Marselda kruiz laynerlari pandemiya tufayli sohilda turibdi. Ammo yaqin orada yashovchi aholi bundan xafa emas. Oldin ovoz kuchaytirgichdan musiqa va 3 tilda e'lonlar eshitilar edi. Hozircha bu ovozlar yo'q. Bu yomon deya olmayman, deydi port yaqinida yashovchi ayol. Dengiz yetkazmalari industriyasi atrof-muhitga eng ko'p zarar yetkazadi. Meriya kruiz portlaridagi faollikning tushishi shahar ekologiyasiga ijobiy ta'sir qilganini aytdi. Marseldagi havo zararlanishining 40%ini dengiz o'tkazmalari va kruizlar, paromlar tashkil etadi. Bu sezilarli ta'sir sanitar inqiroz Marselda havo ifloslanishining tushishiga sabab bo'ldi, deydi Yevropa ekologiya yashillar partiyasi deputati Sebastian Barl. Ammo sayyohlar yo'qligidan tadbirkorlar zarar ko'rmoqda. Ayrim do'konlar daromadining 90%idan ayrilgan. Antropologlar Fransiyada damli musiqa asbobini topishdi. Ayni paytda bu eng qadimiy cholg'u asbobi ekani aytilmoqda. U 18 ming yoshdagi ulkan chig'anoq ko'rinishida. Olimlar Tulaza muzeyida saqlanayotgan Marsulas g'orini bo'yalgan qismi artefaktlarini o'rgana turib bu detalga duch kelishgan. Tulaza universiteti professori Kerol Fritz boshchiligidagi arxeologlar guruhi hozirda eng qadimiy ekani aytilayotgan artefakt odamlar sivilizatsiya paydo bo'lishidan oldin musiqa san'atini o'zlashtirgan ganini ko'rsatadi. Oldinroq bu buyumdan marosimlar idishi sifatida foydalanilgan deya taxmin qilinayotgan edi. Bu chig'anoq tovushi 100 dB'dan oshadi. Tadqiqotchilar maxsus kompyuter dasturiga tayanib taxminlarini tekshirishdi. Chig'anoq 1931 yilda topilgan, ammo 10 yil oldin ham uni tekshirishning texnik imkoni bo'lmagan.
Dastur so'ngida eslatib o'tamiz, siz kun davomida yurtimizda hamda xalqaro maydonda sodir bo'layotgan eng so'nggi yangiliklar tafsiloti bilan 3 tilda faoliyat olib borayotgan zamon.uz sayti orqali xabardor bo'lish imkoniyatiga egasiz. Qolaversa, agarda biror bir voqea hodisasini guvohiga aylansangiz, uni mobil telefoningizga tasvirga oling va kichikcha zamon.uz Telegram manzilimizga yuboring. Faqat voqea hodisa qayerda va qachon sodir bo'lganini yozishni unutmang. Ana shu ma'lumot bilan dasturimizga yakuniy yasaymiz. E'tibor uchun tashakkur. Sevimlini kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.